Ko'chani to'ldirar aliyoru yar-yar. Qizlarning ko'zida umidvor o'lin, kelinchak qalbida ulg'ayar azor. Hisoblashmaydilar qiz ko'ngli bilan. Hatto ignani ham so'rab olurlar. Egasini ko'ngliga qarab olurlar. Lekin dil mahrini yayrab olurlar. Hisoblashmaydilar qiz ko'ngli bilan. Kelinlik sarposi aldamchi bahor, qalbida izillab yig'laydi izhor. Oppoq kiyimiga ishonmang zinhor, hisoblashmaydilar qiz ko'ngli bilan. Orzular karvonin g'amlab olganlar, ko'zlarin yolg'ondan namlab olganlar, palaxmon toshi deb nomlab olganlar, hisoblashmaydilar qiz ko'ngli bilan.